Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sog'imsizlar, salomatmisizlar, charchamayapsizlarmi? Umrlaringizga Alloh taolo baraka bersin. Sog'imsizlar, tinchmisizlar? Bugun 23 may 2024 yil haftaning payshanba kuni. Ferma uchun olgan joyimda tarvuz ekkandim, yodlaringizda bo'lsa, gilosla ham pishib yoribdi. Dadam bir suv qo'yib qo'ygan bo'lamdi dedi, keldim. Hurmatli obunachilar, suv ko'rsataman, havas qilasizlar. Allohga hamd sanolar bo'lsin, suvimiz zo'r. İlahim qurg'oqchilik bo'lmasin, O'zbekistonimiz gullab yashnaversin, suvlarimiz mo'l-ko'l bo'lib, dehqonchiliklar zo'r bo'laversin. Suv qaranglar, mashaalloh, Alloh baraka beraversin. Yurtimiz gullab yashnasin. Hurmatli obunachilar, fermer akalarimiz suv quyishyapti ekan. Mana. Bizda suvda muammo yo'q. Yo'q, suv ichsa ham, yo'qdagilar suv ichsa ham, mana shu bitta kichkinagina teshikchadan bizga suv kiradi. Mana shuncha keladi teshikka. Ha, suv ketyapti mana. Hozir giloslar suv talab bo'lib qopti. Suv bitta suv qo'yamiz, suv ichgandan keyin sotib yoramiz inshaalloh. Hozir bu yerda to'siq bor shekilli, suv nimagadir qaytyapti. Buni bela hali. Ha, hali to'siq qo'yishgan ekan. Hozir ochaman. Va suv inshaalloh yugurib ketadi bu yoqqa qarab. Hurmatli obunachilar, mana suv yo'lini ochdim. Suv ketdi bu yog'iga, mana xudo xohlasa yugurib shu yerga kirib ham bo'pti. Bo'qariq bo'ylab bu yog'i ketaveradi. Hozir giloslarga to'g'irlab yuboramiz. Dadam tarvuzga ham tarab qo'yuvdilar. Tarvuzlarga ham suv qo'yamiz. Oshqovoqlar ham chiqibdi mana. Suv yurish boshladi. Pastga keyin to'lib olgandan keyin o'zi oshib tushaveradi. Tarvuzimiz yaxshi ketyapti. Mana yer yoqdi tarvuzga. O't yaxshi kamaytirib oldik o'tdi. Endi kilolni qiyin masala ekan. Kilol baribir salafanni ham teshib chiqaverar ekan. Endi buni erinmasdan bir yulib chiqish kerak ekan. Hurmatli obunachilar, tarvuz gulladi oldilari. Mana ulari вообще quloch yozib yuboribdi. Endi keyin kecha bir kishi aytib qoldi. Tarvuzni palagini qo'l bilan ushlab bo'lmas ekan. Nariqqa tushib qolgan bo'lsa, hozir bitta mana ilmoqli kaltak qo'laman. Shu kaltak bilan tortib qo'yish kerak ekan. Suvga tushib qolsa, masalan, chirib ketishi mumkin ekan. Qo'l tekissa zaho yeb qolar ekan, bo'lmas ekan. Anjirlarni kesilganda unaqa shox qolib ketgan ekan. Masalan, xatarigan bo'ldi. Mana gullaganlari. Hammasi gul ochishni boshladi. O'zim bilan yordamchim yo'q, shuning uchun video sifati yaxshi chiqmasligi mumkin. Mana suvga qarab ketayotganlarni mana uni yordamida bu yoqqa tortib ketyapman bitta. Endi vaqt ketadi, lekin shuncha mehnat uvol bo'lgandan ozgina vaqt ketsa ketsin. Bilmayman, qo'l bilan ushlamadi ishda endi. Tajribali insonlarni eshitish kerak. Tushunmagan narsamizga quloq solsak, inshaalloh kam bo'lmaymiz. Sababi har ishi ustasi bor deydi-ku. Biz bu sohada yangimiz, birinchi klass. Birinchi marta mana dehqonchilik qilyapmiz. Dehqonchilik qilmaganman. O'shaning uchun so'rab hammadan erinmasdan so'rab chiqyapman. O'zim ham qiziqib qoldim. Mashina qilib hammasini olib chiqaman. Hurmatli obunachilar, olmani qaranglar. Allohni baraka berganini. Hech ko'rmagandim mashina qilib olma solganini. Mana. Erinmaga bargi bilan sanab chiqsa, bargidan ko'p bo'lsa kerak deyman. Mana shu birinchi hosilim.
ko'rsatishni boshlabdi. Mana gullab meva tugishni boshlabdi oldilari. Hammasi sekin. Bu yoqqa qayirib chiqyapti. Bu tomondan narigi tomonga qarab qo'ydim. Arada qolib ketib qolmasligi uchun. Hurmatli obunachilar, suvi tarab bo'ldim. Ovlu tarqayapti. Mana o'qariq to'ldi suvga. Suv to'lgandan keyin yo'g'i dimlanib turib, o'zi yaxshi davlina bilan kelaveradi bu yoqqa. Kelib, yo'lda ikkita tomonga ketadi. Yo'g'i gilosligiga qo'yib yubordim. Bu arada mana o'qariq bo'lib, u yoqqa ketadi. Nari kartaga. Suv kustimasin zo'r. Mana bitta ikkita ko'chatli qopdi suvga. Endi iloji yo'q, kaltagi yo'li qolib ketuvdi. Suv yetib bordi. Oxirigacha manimcha. Hozir ko'ramiz. Narigi tomondan giloslar suv ichadi. Giloslar ancha suv sab qopdi. Hozir oxiriga borib ko'rsataman. Bu mana Toshkent giloslar. Lekin mevasi zo'r. Afsuski mumkinmas, qizildan allergiya ham bor. G'arq pishib yotibdi. Kecha bolalarga uzib ketuvdik bitta chelakda. Dada vabshe shirin ekan, zo'r ekan. Yana boraylik deyapti. Nihollar yosh hali. Voyaga yetsa Xudo xohlasa mevalarni zo'r sotsa kerak. Bu narigi tomonda kattalari bor. Endi bular kichkinaroqlari. Suv kepti uyi. Mana kelib yo'lga sal qiynalib o'tgani bu tomon ketibdi oxirigacha. Hozir ko'ramiz qanaqa ketyapti suv. Bu yo'lga ham kiryapti suv. O'zi bo'linyapti mana. Yigirmaga o'tmayapti. Suv nimagadir u yoqda damlanibdi. Hozir ko'ramiz. Shu ozgina yurib tursa ham o'zi to'ldirib yuborar ekan. Va oshdi biz varillatib hamma qochoruvdik. O'rtog'im yetib qoldi, bunaqa qochinmaydi suvni. Mana o'zi toshib o'tgani ham yetadi dedi. Aytgandek toma-toma ko'l bo'lar deydi, o'zi toshib o'tgani ham yetaverar ekan. Ozgina da o'tsa. Mana bu yo'lga ham ketyapti. Bu yo'lga ketyapti mana. O'zi zo'r o'sib ketdi o'nelarda. Mana shu gilosimiz. Bir tupi 1.5 millionlik sotdik. Bir tupini o'zini. Mayski gilos. Suv hali bu yoqqa yetib kelmabdi. Hozir yo'lni ko'ramiz. Suv buni yetib ketdi mana. Teraydi kesib chiqib ketishdi. Voy teraylik ketdi ana. Ancha ochilib qoldi tomoni. Suv o'sha ana kartani oxiriga yetib kelib qopti mana. Yaqin kelib qopti. Hurmatli obunachilar, shu bilan video syomkamiz tamom.
hata kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Qo'ldan kelgancha qilayotgan ishlarni ko'rsatib berishga harakat qildik. Chorvalaringga, topganlaringga, oilalaringga Alloh taolo baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik.